Sizga hozir mana Damas qo'ydirgani keldilaringiz. Ha. Damazga anaqa to'rt burchak, o'zi 4 million, 2 million 400 deyapmiz-ku, to'g'ri? Ha. 2 million 400 bo'ladigan bo'lsa aka, mana yerga qo'yiladi, mana ko'rsating mana. Rulni mana yeriga qo'yiladi. Ha. Tushundingiz a? Ha. Oddiy variant. Agar to'rt burchak led bilan mana bunga o'xshagan, mana bunga ko'rsating-da. Ha. Agar mana bu bilan qo'yadigan bo'lsangiz, unda ko'rsatib turadigan chiroqchasi bilan yana 100 ming qo'shiladi. Ha, 2 million 500 bo'ladi Ha, deysan. Ha. olavering. Endi buni kalitingiz qani? Mana kalit. De. Ha, глушитель bor-ku. Ha. Глушитель ni kesib anavi qilishi, глушитель ni o'ziga ham 30 ming отдельно xarajat. Глушитель chiqadi. Ha. Endi orqasini ochamiz. Ochiq, ochiq. Ochiqmi? Endi Mana buni qarang. Oddiy planka bilan qo'yadigan bo'lsak, ha. oddiy planka bilan qo'yadigan bo'lsak, o'zim aytayotgan narx. Agar отдельно шумка qo'yaman desangiz, Ha. шумка qo'yaman desangiz, шумка lar 25 mingdan bitta ketadi xohlasangiz. Bitta сплошной endi to'rt burchak Ha, qo'yiladimi? Ha. List qo'yaman desangiz,